Kecha 17 yoshli bola qimor o'ynab o'zini osib, kutilmagan bir xat qoldirib ketdi. 1-may kuni mahallamizda yashovchi Javlon ismli yigit o'zini osib qo'ydi. 2008-yilda tug'ilgan bu bolaning qoldirgan xati hammani shokka solib qo'ydi. Xatni o'qib, uning otasi ham o'zini osib qo'ydi. Bolaning onasi xatni ochib o'qiganida unda shunday so'zlar yozilgan ekan: Ona, kechiring. Sizni azobga soldim. Dada, kechiring. Siz istagandek o'g'il bo'la olmadim. Dada, nega meni o'zimning hayotimda yashashga qo'ymadingiz? Nega doim kimlargadir o'xshashimni istadingiz? Siz doim pul haqida o'ylaysiz. Meni yaxshi ko'rmaysiz. Men pul topish uchun qimor o'ynadim. Siz doimo menga o'rnak qilib keladigan Murod akaning o'g'liga o'xshab, telefon orqali ko'p pul topmoqchi edim. Afsuski, bor pulimizni yo'qotdim. Buni bilib qolsangiz, yana minnat qilasiz, yana ustimdan kulasiz. Yana falonchiga o'xshasang bo'lmaydimi deysiz. Men bunday yashashni istamayman. Dadamga Murod akaning o'g'lidek o'g'il kerak bo'lsa, menga uning otasidek maqtaydigan, qo'llab-quvvatlaydigan ota kerak edi. Mening o'limim tasodif emas. Bu sizning nega qo'shnining o'g'lidek bo'lmaysan degan gaplaringiz oqibati. Xayr. Onasi yolg'iz o'g'lidan qolgan bu xatni ochib o'qiganda yig'idan suv bo'lib ketdi. Otasi oqarib ketdi. Qo'llari titrab, ovoz chiqara olmadi. U xonadan chiqib ketdi. Hamma uning ortidan qo'rqib chiqib qarasa, u mahalla chetidagi daraxtga o'zini osib qo'ygan edi. Qo'lida esa kichik qog'oz. Javlon, kechir meni o'g'lim. Sen haq eding. Hadislarda keladiki, Alloh sizlarga farzandlaringiz orasida adolatli bo'lishingizni buyuradi. Bu hadislardan shunday xulosa chiqara olamizki, farzandni birovning bolasiga taqqoslab, ularni bir-biridan afzal yoki kam deb hisoblash yomon. Chunki har bir farzandning o'z xususiyatlari, istaklari, ehtiyojlari bor. Ota-ona ularga birdek muhabbat va ehtirom ko'rsatishi kerak. Bu jamiyatimizda bo'lgan yoki bo'lmagan voqealarni biri kimdir yozib mana shu shaklga keltirgan, men esa hech bir o'zgartirishsiz o'qib berdim. Xulosa esa hammaning o'zidan.